Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa mana 21-fevral o'z ishlarimizni boshladik. 24 ga 7 xizmatdamiz. Xudo xohlasa Toshkent Guliston dastavkaga yo'lga chiqdik. Mana xudo xohlasa uy tandirlarimiz, so'qoq somsaga ham xonadon tandiri. Bu aravacha tandirlarimiz Guliston shaharida o'ziga 300 dollarlik dastavka tandir, dastavkasi ichida. Bu yer tandirlarimiz 70 talik. Ustanovkasi bilan o'rnatib beramiz xudo xohlasa. Mana xudo xohlasa Peravalda ob-havolar, qor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Javlonbek tandirlari 99lik 006 20 03. Xizmatdamiz.